Ben anasım 12. Mayda 4'te kamera var. Bir yerdeyim adam var. Bir yerdeyim adam var ki. Onda var eşi gibi bu karantinde. Bu yerdeyim adam var. Dostlar bu videonu ko'rgan insonlar tushunishi mumkin, o'ylashi mumkin. Yana Nasim Xolov kimdir? Qaysidir bir yukchini turmaga tiqdi deb. Afsus. Ular ham karantinda eshigi ochilmaydi. Biz karantindan chiqqanmiz. Biziki mana 4-chi xonada shu yerda. Bitta men, ikkita o'ris, qolgan meni sheriklarim 2-chi etajda. Mana aka. Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Nasim Xolov, kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, bu videodan ajablanishlaring mumkin. Do'stlar, eng qiziq video meni gaplarimdan keyin qo'yib beriladi. Albatta, videoni oxirigacha ko'rishga harakat qilinglar. Shundagina tushunib olasizlar. Do'stlar, hozirda bu ukamizga 3 kun suroq qolgan, ya'ni bilet pullarini tayyorlash kerak. Bo'lmasa, do'stlar, yana 3 oyga turmaga o'tirishga majbur bo'ladi. Shuning uchun hamma o'zimni Nasim Xolov jigarlari, Elparvar jigarlaridan iltimos, kelinglar 1 soat, 2 soat ichiga 10 rubl, 5 rubldan bo'lsa ham chistim mushukchasiga 25 ming rublni yig'ib beraylik va bu ukamiz O'zbekistonga ota-onasini bag'riga sog'-salomat yetib kelsin. Xullas do'stlar, ekrandagi, ya'ni mana shu pastdagi Sberbank raqamlariga 5 rubl, 10 rubl, nechi puldan addushi mushukchasiga taylab berishlaring o'zlaringning ixtiyorlaring. Do'stlar, davay bitta-bitta duo qilib, nechi puldan poddeshka qila olsak, qilayligu va bu ukamizni yana 3 oy qamalishiga yo'l qo'yib bermaymiz. Do'stlar, davay videoni oxirigacha ko'ramiz va murojaatini addushi o'zlaring eshitib tushunib olasizlar. Andijonlik bu ukamizga ad tushib poddeshka beramiz. Qani unda biz boshladik. Olg'a. Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Mana biz, men ismim Ergash Muhriddin, Andijondan. Shu Krasnoyarsk shahriga ishlagani oilaviy kelgandik bola chaqa bilan. Shu dokument hamma yog'i normal edi. Shu prichina topishib shu deportatsiya qilishyapti, patent, hamma yoq dokument, как положено. Без документ nima bo'lmagan. Shunga sizlardan video murojaatim. Shunga yordam bersanglar, biletga. Shu O'zbekistonga yetib olgan mashin. 3,5 oydan beri mana mashin Space Prion. Mana Krasnoyarsk shahrida Berezovka rayon. Mana shu yerda mana 3,5 oydan beri o'zimiz vatandoshlar ko'p. Ochildi. Endi bu yerda hozir ochib bo'lmaydi, bular karantinda. Bu yer ham karantinda. Endi 2-chi etajda bilmayman, nechta xona bor, nechta odam bor, lekin 4-ta sherigim 2-chi etajda bor. Shunga sizlardan yordam, vatanga yetib olganim, iltimos qo'linglardan kelsa yordam bersanglar. Yetib olsak shu vatanga